Mamlakati Eronga ranjida bo'ldik bizlar. Ay musofir mujovir, keldi bu yomon ro'zlar. Qancha musofirlar bor ranjida bu Eronga. Salomi jidogona yor Mamat qo'mondonga. Ochilib gullar so'ldi, keta do'stlarga tuldi. Endi bizlarga chora yo'q, kosalar labriz bo'ldi. Xudoni rami kelsin mojir paymondaga. Endi qachon boramiz bu vatani vayronaga? Saxiga jandahizga qarab bir xandahizga, bizlar matal birodar sizni qo'mondangizga. Qachon orom bo'ladi millati Afg'oniston? Biz mardim chim baro yor Mamati qo'mondon. Bizlarga amr bersa u raqam boy qolmadi. Eron javob beribdi, Turkiya javob berdi, Pokiston javob berdi, bizlarga joy qolmadi. Napardan olgan sondan izzat qilib o'yondan, musofir ranjidali ko'p o'tdi ustaxondan. O'zimla qiladi boq, borsak vatan uzoq. Kosalar labriz bo'ldi, havsala qolgani yo'q. Bu nafar bo'lmasa, bu xunjigar bo'lmasa, mardim avora ekan, ustiga sar bo'lmasa. Bizlar tahammul qildik tamom gunoh o'zga. Endi bizlar ham matal katta marshalimizga. Kimga baqo qiladi yolg'onchi ekan dunyo. Marshalimizdan boshqa qani bir dil so'z bor? Ko'raykon jodasiz, lekin poymondasiz. Yor Mamatxoni do'stim bu vatan egasisiz. Yuraklaring bo'ldi qon, javob beradi Eron. Tavbakay ranjidalik, tamoqdan o'tmaydi non. Qira rapiqla bo'lsa, bo'ling soli salomat. Komil Afg'onistonga bu mojirlarga qiyomat. Napardan olgan sonlar, izzat qilib mehmonlar. Kelim no'karlik qildi, afsus bu qo'mondonlar. Dambura tori bo'lsin, Xudoni kori bo'lsin. Vatando'st qo'mondonlar, Xudovand yori bo'lsin. Kondan oshu tuzingiz, sizni shirin so'zingiz, avvali Xudo kerak bir yor Mamatxon o'zingiz. Ro'zibat boshga kelsa qaramaydi birodar, tamomi chishim baro, tamom mojir xunjigar. Chamandan uzgan guldi o'tkardi ko'p mushkuldi, tamom jigar xullikka o'tkar oti umrdi. Napardaki son.